Voy jonivor. Qoch, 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 Guljamol, yur tez, tez. Yur. Bo'ladimi aka? Bo'ladi, bo'ladi. Mana zo'r semirdi. Момент правильно. Bu ham qo'ymaymi? Что ты трогал? Terisini olishyapti. O'tgan safar lekin qolmayapmi? Mana qara. O yoqqa o'tib olinglar. Oyoqqa o'tib olinglar. O daraxt tagiga qarab. Xalaqit bermanglar. Cho bundoq qilganda ketib qolishi mumkin. Manga siqyapti-da. Ana shu yerda zo'r ko'rinadi. Soyada turib ko'rsang, salqinga o't ol. O'rtada turma. Mana qara, shu qo'y. Daraxt. O'tni qancha topib bor? Videoga olib tizimga jo'natish kerak mana buni anaqa qilganingizni. He, Anaqaga jo'natib oladi-da. qo'yib Ha, yaxshi. Qani kunda? Qotirsa yaxshi chiqadi, chiroyli chiqadi. Tindirib buzsa. O'ziga keldi. Moshkichkirlarga jon kiradi. Shunaqa. Olish kerakmi o'zi, qo'lga o'xshash kerakmi telefonda? Shunaqa. Ani olib aytgan mana bunaqa narsa bor edi, mana qistirib qo'yadigan. Ha, ya. Mana bunaqa so'yishlarni, mana bunaqalarni yaxshi ko'raman, mollarni so'yish. Tozalab anaqa qilib yuboradi. Tishi mana shunday o'zi. Ha. Bir xil so'yamaydi ham deydi, mana bunaqa tortib olaman mana bemalol. Dumbalari ham tosh bo'lib ketibdi bor-u. Yetilganda Pishibdi-da. Nima deb qo'yaveradi keyin ishxonasi. Ma telefoning, ma. Ay, Anaqa jonivor. hozir E'zozda ana opoqingga olib borib ber. Ha, kimni qilib ekanligi. Mayda. Qo'y so'yib yeyish kerak. Ha, belini. Karaka bugun turgan joyini ol. Karinka mana ko'rmaydi. Mana bunaqa qilib, mana bunaqa qo'chqorni mana bunaqa qilib so'yib, o'z niyat qilib boqsang, mana shunaqa boqiladi. Mana. Mana jonivor, mana shu odam so'yibdi. Hozir yurak urib turibdi. Charvisi ham chiqsa kerak bir 25 kilo. Charvi qilmasa kerak. Kallani qanaqa Dumbasi katta yeysanlar? qo'y charvi qilmaydi-da. Kallasini ham ko'rsatib qo'y, kallasini o'zi. Bilaman, alqon yeyish qo'chqorlarni so'yib yubordi. Qo'y so'yilishi uchun yeyapti. G'irromlik bo'lyapti-da, qarang. Kecha telefon qotdi o'g'limga. Ey, Qada 35 kilo qo'chqor bor ekan, keyin 7 kilo dumbasi chiqar ekan bu. Bular 80 mingdan biz olar ekanmiz, tirik yazimliga. Bular 80 mingdan unga berar ekan. Menga qarab ko'tingni qisqa qo'chqor so'ydi. O'zimiz boqamiz buni. to'rtdilar. Rost ekanligi. Mana charvlarni, ichkarlarini olib ye. Yuragimni mana shu Chiyoq. mana oldi. E, anu, qani anu? Qorin qorin kerak emasmi? Man seni qilaverasan, to'g'rimi? Yuragimni. Qora. Kiyimi eskiroq, xafaroq kiysang ham ovqatni baquvvat yeyish kerak, bilib oladi. Jindan ketyapti. Hop, ertalab ko'raman. Mayda juda o'g'il. Yo'q, bu qishda emas, bu yuvyapti turtasi. Dazmolladi meni o'tirib. Mana so'ming olib ket. Ya, qachon tursin? Ko'tarib turgan hozir. Oxirgi bo'ldi, mana bu qo'ygan ekan. Nima uchun hozir? Katta. Eshik va ma'ning qoluvdi. Ha, bo'ldi, sinab ko'ramiz. Qancha? 17 chiqadimi? 15dan oshiqroq. Mana yurib topib ko'ringmi? Bismillah. Ya bismillah, qancha chiqyapti? 20 850, ya? Qancha 20 mi? 19 70. Ozgina kam 20 keladi.